Bismillahirrahmanirrahim. Zinokor dunyoda uch narsaga duchor bo'lmay o'lmaydi. Birinchisi, zino qilayotgan vaqtida agar bu ishni halol deb qilayotgan bo'lsa, iymonidan ajralib turadi. Va agar shu holatda ajali yetib vafot qiladigan bo'lsa, iymonsiz vafot qilib, abadiy dozaxiylar safidan bo'lib qoladi. Bu esa o'ta dahshatli holatdir. Alloh taoloning o'zi bunday holatdan saqlasin. Nabiy sallallohu alayhi va sallam zinokor zino qilayotganida mu'min bo'lib qola olmas deb aytganlar. Muttafaqun alayh. Ya'ni barcha ulamolar ushbu hadisning sahih ekanligiga ittifoq qilganlar. Demak, zinokor inson zino qilayotganda mu'min bo'lib qola olmas. Zero biz aytdikki, zino qilayotgan insonning iymoni qalbidan ko'tarilib turar ekan. Ya'ni zino qilayotgan inson qalbida iymon bo'lmas ekan. Qalbga bir vaqtning o'zida katta kabira gunoh, ya'ni zino qilishdek bo'lgan og'ir gunoh bilan iymon bitta qalbda jamlanmas ekan. Yoki iymon qolish kerak, yoki kabira gunohlardan biri zino qolish kerak. Shunda agar inson zinoni tanlab zino qilayotgan bo'lsa, uning iymoni qalbidan ko'tarilib turadi. Alloh ko'rsatmasin, mana shu zinoni ustida agar jon taslim qiladigan bo'lib qolsa, u abadiy dozaxga hukm qilinadi. Ya'ni u iymonsiz holatda ketgan bo'lar ekan. Tavba qilishga ulgurmagan bo'ladi. Astag'firulloh. Bunday holatdan ham, bunday holatda vafot etishdan ham Alloh taoloning o'zi saqlasin. Zinokor duchor bo'ladigan ikkinchi holat. Agar zinosiga tavba qilmasa, o'ziga ham zino qilinadi. Ya'ni u birovlarni ayoli, qizi, singlisini yo'ldan urgani kabi, o'zi ham shunday holatlarga duchor bo'ladi. Hadisda kim zino qilsa, unga ham zino qilinadi deb keltirilgan. Bu degani, agar kim boshqa birovning qizi, ayoli yoki singlisi bilan zino qilyaptimi? Alloh taolo o'ziga ham mana shu narsani, mana shu holatni ko'rsatib qo'yar ekan. Alloh taoloning o'zi bu holatdan saqlasin. Hattoki bir ulamoning huzuriga juda ko'p zino qilib yurgan bir odam ketdi. Ey shayx, menga bir gap, bir so'z aytingki, mana shu gunohni butunlay tashlay. Men bu gunohni tashlay olmayapman, ya'ni nafsim g'olib chiqaveradi. Shunda shayx so'ragan ekan. Seni qizing bormi? Ha, qizim bor, hali yosh, ulg'ayyapti, juda ham shirin. Qizimni juda ham yaxshi ko'raman deb haligi zinokor. Shunda aytibdiki shayx, Allohga qasamki, vallohi Alloh taolo mana shu qizingga kimdir zino qilayotgan holatni senga ko'rsatmasdan seni joningni olmaydi debdi. Azizlar, bu juda ham qo'rqinchli gap. Alloh taolo qizingni boshqasi bilan zino qilayotganini senga ko'rsatmasdan seni joningni olmaydi debdi shayx. Shunda haligi zinokor bu gapdan qo'rqib, bu gapdan ta'sirlanib butunlay zinoni tashlabdi va o'zini ibodatga, Allohning ibodatiga uribdi. Shu tariqa o'zini ham isloh qilibdi. Xuddi shu hikoya biz o'rganayotgan ikkinchi bandga to'g'ri keladi. Demak, Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam o'z hadislarida kim zino qilsa, unga ham zino qilinadi degan. Alloh taoloning o'zi saqlasin. Zinokor duchor bo'ladigan uchinchi vaziyat. Yuzi nursiz va o'zi esa hurmatsiz bo'lib qoladi. Zinokorga hech kim ishonmaydi. Chunki u birinchi imkon bo'lishi bilan sizning yaqinlaringizni yo'ldan urishga urinib ko'radi. Shu sababli zinokorning haqiqiy sodiq do'sti bo'lmaydi. Demak, zinokor jamiyatda ham hurmatsiz bo'ladi. Oilasining ichida ham hurmatsiz bo'ladi. Farzandlarining oldida ham hurmatsiz bo'lar ekan. Alloh taolo zinokorni hurmatini yo'qqa chiqaradi. Yuzini nursiz qiladi. Bu holat juda ham inson uchun ayanchli holat hisoblanadi. Insonni hayvon darajasiga tushirib qo'yadigan holat hisoblanadi. Shu narsa kerakmi? Zinokorga mana shu narsa kerakmi? Alloh taolo bergan birgina imkoniyat bu hayot. Faqatgina bir marta beriladigan imkoniyat. Mana shu imkoniyatda ham hayvonlarga o'xshab yashash insonga kerakmi? Arzimagan bir daqiqalar uchun, arzimagan daqiqali kayfu safosi uchun butun umrini,
butun oxiratini va bu dunyosini xarob qilish insonga kerakmi? Aslo. Bunday holatga tushib qolishdan Alloh taoloning o'zi saqlasin. Garchi yuzi chiroyli va oppoq bo'lsa ham nursiz, yoqimsiz bo'ladi. Zotan harom ishlarga mukkasdan ketib taqvosi yo'qolgan insonning yuzi nur yuzli bo'lishi aslo mumkin emas. Shuning uchun azizlar, agar kimda bu illat bo'ladigan bo'lsa, tezlikda Alloh taologa tavba qilib, bu illatdan butunlay qutulish kerak. Alloh taolo rahimli zot. Alloh taolo har qanday gunohni agar u chin dildan tavba qiladigan bo'lsa, kechiradi inshaalloh. Bizga toki nafas olyapmizmi, hali imkoniyat bor. Lekin bu imkoniyatimiz qachon tugashini hech kim bilmaydi. Bu imkoniyatdan qachon mosuvo bo'lishimizni hech qaysimiz bilmaymiz. Shuning uchun bu imkoniyatdan unumli foydalanib yashash kerak. Gunoh ishlardan, har xil yomon narsalardan o'zimizni tiyib yashashimiz kerak. Bu narsaga harakat qilishimiz kerak. Bu narsaga harakat qilish uchun esa doimo Alloh taoloni kuzatib turganini his qilishimiz kerak. Yelkamizda farishtalar bizni amallarimizni nomay amolimizga kiritib turganini his qilishimiz kerak. Albatta mana shu holatdagina biz mana shunday yomon illatlardan qutulishimiz mumkin. Ertaga bizning farzandlarimizdan mana shu yomon illatlar qaytishini his qilishimiz kerak. Bugun yoshmiz, kuch-quvvatga to'lganmiz. Gunoh qilishga ham kuchimiz yetarli. Lekin Alloh taologa ibodat qilishga ham kuchimiz yetarli. Ertaga qariganimizda na gunoh ish qilishga kuchimiz bo'ladi, na Alloh taologa ibodat qilishga kuchimiz bo'ladi. Bu ikki yo'ldan birini tanlashimiz kerak. Agar yoshligimizda Allohga ibodat qilib qolsak, inshaalloh qariganimizda oxirimiz ham juda ham chiroyli o'tadi. Qariganda tavba qilaman deb yoshligimizda gunoh ishlarini bosib qilib, qarigungacha hali yetib boramizmi yo'qmi xudo biladi. Borganda ham ibodat qilishga quvvatimiz bo'lmaydi. Gunoh qilmagandan keyin ibodat qilishga o'tishga harakat qilamiz. Qarigandan keyin gunoh qilishga zotan quvvatimiz bo'lmaydi. Shuning uchun yoshlikda gunohni tashlash, yoshlikda gunohni tark etish bu jasorat. Bu Alloh taoloning huzurida eng katta ajr, savob hisoblanadi. Qariganda majburlikdan gunohni tashlashimizning Alloh taologa nima keragi bor? Shundoq ham bunga imkonimiz yo'q. Ko'pchilik aytadi, qariganda ibodatga kiraman, qariganda o'zgaraman. Yo'q. Bu yaxshi ish emas. Yoshlikda maishat qilib, kuch-quvvatda maishat qilib, gunoh qilib, Alloh taoloning g'azabini keltirib, qariganda bunga kuchimiz yetmay qolganda Alloh taologa yalinib yolvorib tavba qilib yursak, bu qanday qilib bandaning yuzi bu narsaga chidashi mumkin? Alloh taolo o'zi saqlasin. Bandalarni bu holatga tushib qolishdan o'zi saqlasin. Keling azizlar, bunday yomon illatlar agar o'zimizda bo'ladigan bo'lsa, o'zimizni isloh qilaylik. Agar yor u do'stlarimizda, oshna og'aynilarimizda uchraydigan bo'lsa, ularni isloh qilaylik. Bu ishdan butunlay tiyilishni o'rganaylik. Alloh taolo o'zi barchalarimizga insof tavfiq ato etsin va Allohning ibodatida bardavom yurishimizni Alloh taoloning o'zi nasibi roza aylasin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.